Joriy yilning 4-may kuni Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligi sohasida davlat xizmatlari ko'rsatish tartib-taomillarini soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, endi avtomototransport haydovchilaridan 1-sentyabrdan boshlab doverenost, ya'ni avtotransport boshqarish uchun ishonchnoma, texosmotr, mashinani texnik ko'rikdan o'tgani to'g'risidagi ma'lumot va tonirovka avtotransport vositalari tusini o'zgartirishga oid ruxsatnomalarni haydovchidan talab qilish bekor bo'ladi. Shuningdek, sohaga oid davlat xizmatlari yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatilishi belgilangan. Bu boradagi to'liq ma'lumotlarni lavhamizda olishingiz mumkin. Faraz qiling, avtomobilingizda ketyapsiz. Yo'lda sizni davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi to'xtatdi. Ammo siz unga taqdim etilishi lozim bo'lgan hujjatlaringizdan birini uyda unutib qoldirgansiz. Tabiiyki, bu holat sizning yaxshigina asabiylashishingizga va albatta jarimaga tortilishingizga sabab bo'ladi. Endi ushbu holatlarga barham berilmoqda. Ya'ni, hukumat qaroriga asosan joriy yilning 1-sentyabridan boshlab haydovchilardan bir necha hujjatlarni talab etish tartibi bekor qilinmoqda. Endilikda o'sha avtotransport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazilganligi to'g'risida ma'lumot birinchidan, ikkinchidan o'sha avtotransport vositalarini o'sha ishonchnoma, ya'ni notarial tasdiqlangan ishonchnoma doverenost deydi, ya'ni doverenost to'g'risidagi hujjatlar va bundan tashqari avtotransport vositalarini o'sha oynalarini tusini o'zgartiruvchi, ya'ni tonirovka deydi, tonirovkani tasdiqlovchi hujjatlar barchasi elektron ravishga o'tkaziladi va endilikda mazkur hujjatlarni o'sha haydovchilardan talab qilish tartibi bekor qilinadi, ya'ni 1-sentyabrdan boshlab. Bu tartib qanday bo'ladi? Ya'ni o'sha yuqorida aytib o'tgan barcha hujjatlarim elektron ravishda yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga va bundan tashqari davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining elektron tizimiga kiritiladi. Yo'l harakati xavfsizligi xodimi mazkur hujjatlarni haydovchidan talab qilmagan holda bevosita o'zining elektron tizimi orqali tekshirishi mumkin bo'ladi. 2021 yil 1-iyuliga qadar davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati organlarida avtomatlashtirilgan elektron tizimlarning yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga integratsiya qilingan holda to'liq ishga tushirilishi ta'minlanadi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, haydovchilar qachondan boshlab va qanday qilib o'z hujjatlarini elektron tizimga o'tkazishlari mumkin? Yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga o'zlari haydovchilar kirishi mumkin yoki bo'lmasa o'sha tuman yoki viloyatdagi davlat yo'l harakati xavfsizligi bo'limlariga borgan holda o'zining hujjatlarini elektron ravishga o'tkazilishi mumkin. Bundan keyin oladigan hujjatlarning barchasi esa elektron ravishda beriladi. Yana bir ma'lumot, qarorga ko'ra 2021 yilning 1-avgustidan sohaga oid qator davlat xizmatlari yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatiladigan bo'ldi. Jumladan o'sha avtotransport vositalari hamda shahar transport vositalarini tayyorlovchi haydovchilik guvohnomalari uchun hujjatlarni topshirish va bundan tashqari mazkur hujjatlar uchun o'qitish ishlariga tegishli hujjatlarni rasmiylashtirish elektron ravishda amalga oshirilishi belgilandi va bundan tashqari aynan avtotransport vositalari hamda o'sha shahar avtotransport vositalari haydovchilarini uchun o'sha guvohnomalarni rasmiylashtirish tartibi ham elektron ravishga o'tkaziladi. Bundan tashqari 2022 yil 1-avgustidan boshlab o'quv guruhlarini ro'yxatga olish, shuningdek, haydovchilikka nomzodlardan imtihonlarni qabul qilish va milliy haydovchilik guvohnomasini rasmiylashtirish uchun kerakli hujjatlar faqat yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali taqdim etiladi. Gulnora Qoraboyeva, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.